tortishadi. Demak, bugungi uchrashuvni boshqarib boradigan insonlarga to'xtalsak bo'ladi. Hozir to'pni Aziz Asimov qo'liga oldi. Bu referini, bu hakamni juda ham yaxshi taniysiz. Nomdor, hurmatga sazovor bo'lgan referilardan biri bugungi uchrashuvni boshqarib boradi. Qanotlarda esa Nikitakor va Nasaf o'zaro durang o'ynadi. Navbahor ham durang o'ynadi. Bu esa o'sha quyi pog'onlarda kelayotgan yoki deylik ikkinchi eshelon jamoalariga biroz imkon beradi. Bizga Andijon jamoasi tarkibida namoyish etilmoqda. Xabikovning tanlovi xuddi shunday. Men hali nomma-nom to'xtalib o'taman bu futbolchilarga. O'rni kelsa balki yana alohida yaqinroqdan ham to'xtalarmiz. Yosh yarim himoya va hujumda Andijonda yosh futbolchilar ko'p. Mana shu asrimizda tug'ilganlar ko'p. Buni esa bunyodkor jamoasi tarkibi endi bu yerda ham yoshlar va tajribali futbolchilarning uyg'unligini ko'rishimiz mumkin. Eng yosh futbolchi bu Azizbek To'lqinbekov 2007 yilda tug'ilgan mana shu 17 yoshli futbolchining o'yiniga bugun guvoh bo'lamiz. Referi va boshladik do'stlar. Andijonda o'yin boshlandi va men tarkiblarni o'qib eshitiraman. Aynan mezbon jamoadan boshlayman. Demak, ortga aniq uzatma. Mahmadjonov himoyachi oldinda ham faollik ko'rsatmoqda, lekin ortga qaytarishga majbur bo'lishdim. To'p oldirilmoqda, imkoniyat Andijonda, xavfli vaziyat yuzaga kelishi mumkin. Qarshi hujumga aylanib ketdi hammasi. Uzatma kerak, chiroyli kombinatsiya bo'lmadi, lekin fintlar bilan oldinga o'tib ketdi 71 raqamdagi futbolchi. Bu Abduman Nonov edi. Imkoniyat bor, zarba gol! Lukas Gurski hisobni ochmoqda. Qoyil. Takroran ko'ramiz. Mana Abdumannonov o'tdi chiroyli. Mana bu yerda go'yo to'pni oldirgandek ko'rindi, hatto olib ham qo'yishgandi, lekin Abdumannonov taslim bo'lgani yo'q. Uzatma. Ofsayd bo'lishi mumkin do'stlar. Var bor. Ko'ramiz. Menga ochig'i bu takror lavha bir aniq xulosa bergani yo'q. Ya'ni bormidi yoki yo'qmidi, lekin ko'rish kerakligi aniq menimcha. Kamida endi yana Temurxo'jadan ichkariga uzatma, o'tdi to'p, xavfli vaziyat va zarba, darvozabon qutqardi. Bunyodkor saqlab qolmoqda, imkoniyat davom etadi. Ortga pas, zichlik ortib ketdi. Endi nima bo'ladi? Yuqoridan uzatma berishning imkoni yo'q. Biroz ortga Temurxo'ja Abduxoliqov to'pni to'xtatishda xatoga yo'l qo'ydi, lekin hozir takroran ko'ramiz. Mana Yovichning imkoniyati, to'g'ri bajardi. To'pni yo'liga to'g'rilab oldi, keyin zarba. Chiroyli, mana bu yerda yaxshi o'ynadi. 17-chi raqamdagi Sohibjonovdan uzatma va zarba ham yo'llandi. Zgurski. Lekin bu yerda alohida Farhodjon Sohibjonovning ham harakatini e'tirof etish kerak. O'z ijro etadi Toni Yovich. Xorvatiyalik futbolchi. Uzatma amalga oshirildi. Xavfli vaziyat, zarba va gol! 1-1. E'tiborsizlikka yo'l qo'yishdi Andijon himoyachilari va jazolanishdi. Ko'rsatilmoqda. Qarang, o'tib ketdi. Mana bu yerda qarshilik yetarli darajada bo'lmadi va Jelkovich ham bo'sh edi. Bemalol aylanib olib zarba yo'lladi. Qiziq. Zichlik yuqori. Andijonlik futbolchilar bu yerda ko'pchilik edi, adashmasam. Bunyodkor maqsadiga erishdi. 1-1. Orada faul ehtimoli bor, balki sanayotgandir Aziz Asimov. Qizil kartochka. Nima bo'ldi? Nima dedi? Nimadir dedi. Bizda kadr bor va ko'ramiz nima bo'lganini. Mana Toyirov turibdi. Usmonali ham shu yerda mana. Ye. Yiqildi ham.
Borup ko'radi. Boz ustiga borib ko'radi. Azasin ham qarorni o'zgartirmaydi. Usmon Ali uning o'rnida bo'lishga hech kim havasmand emas. O'zi ko'rdik. Ana. Ana. 22-chi raqamli futbolchini maydondan olib tashlamay, hatto qayta ko'rib chiqmayman. Bu qizil kartochka deb biz alohida kadrlar qilinadi-ku, o'sha highlightsga kirish kerak bo'lgan epizod. Ha. Bu yerda mana. Demak, qaror qanday bo'ladi? Hushtak chalindi. Go. Uzatma. Zorba va gol! Bu Banya gol urmoqda. Tanasi bilan topni darvozaga to'g'rilab yubordi. Uzatma. Bu Banya, mana qarang, e'tibor bering. Bosh bilan emas bu, tanasi bilan, gavdasi bilan to'g'rilab yubordi. Mana o'zi ko'rsatyapti-ku. Oy, darvozabon ham kuzatdi. Marin Lubic qaytara olmadi. Stadion Bubanya deb. Bobur arenada muxlislar soni ancha ko'paydi. O'yin avvaldan sochdi. Asimov mana bu yerda hozir nutq o'qiyapti. Bir emas, bir necha futbolchilarga, futbolchilar jamoasiga tushuntirdi. Yuqoridan to'p yetkazildi. Avvalgisi gol bo'lgandi. Bu safarchi gol! Islombek McGregor gol urmoqda endi. Albatta bu hazil. Respekt. Hakamlar o'z ishini amalga oshirmoqda. Hammasi joyida. Darvozabon esa mana bu yerda o'z ishini amalga oshira olmadi. Xato qilibdi. Lubic. Qarang, Bubanya shu yerda ham qarshilik ko'rsatgan. Zichlik foyda keltirdim. 28-chi raqamli o'yinchi Islombek. Mamat Kazin. Islombek. Islombek. Mana shu tarzda nishonladim. Xullas, qarz bor, u to'lanishi kerak. Yuqoridan uzatma ham bor, zarba ham yo'llanishi mumkin. To'p qoldirildi, Andijonda imkoniyat, zarba va aniq tomonidan qaror qabul qilingan. Bu esa FIFA bilan birgalikda ishlaydigan tashkilot va o'z-o'zidan Bunyodkor o'sha qarzlardan qutulish kerak bo'ladi. Bu endi qanday ko'rinishda aynan qarshi tomon ichkariga uzatma o'tmadi, lekin Bunyodkor oldinga bormoqda. Abduxoliqov zarba! Darvozabon Abduxoliqovga to'p kelib tushdi. Temurxo'ja. Bugungi o'yindan keyin birinchi taymdan so'ng futbolda bo'lishi mumkin emas degan so'zni yana bir bor o'chiring, agar qolib ketgan bo'lsa lug'atingizda. Yo'ying, bor oldinda Zgurskiy bor masalan, to'p bilan esa Abdumannonov yoki Sohibjonov. Mana bu yerda esa endi Esonov. Esonovdan fin! Zarba! Darvoza bo'sh! Chiroyli o'tgan-da Esonov. Darvoz ham yomon emas, darvozabon. Qarang, avtogol ham bo'lishi mumkin edi. O'ylagan holatda, lekin baribir vaziyatlarini izlayapti. Hujumlar bo'lyapti, xatolar ham bo'lyapti. Masalan, hozir mana bu yerda xatoga yo'l qo'ydi. Toyirov to'pni egalladi, keyin esa Boshnyak, juda chiroyli o'tdi. Armin Boshnyak zarba, darvozabon qaytardi. Yana bir imkoniyat bo'lishi mumkin. Sherigigami yo'q, o'zi zarba yo'lladi. Mana bundan avvalgi vaziyat. Voy, qanday chiroyli o'tganda Samiyev. Shahrom Samiyev. Juda ham chiroyli. Umuman, barcha tashqariga chiqish uchun darhol o'rnidan turdim. Agar bu transport vositasida ish to'g'ri bo'lsa, xullas. Vaqtdan yutishga ham baribir qanday istak bor. Chiroyli o'ynadi endi Bosniya. Shunak. Yaqinroqda Samiyev bor edim. Sal ortga yetkazdim. Toyirov. Toyirovdan zarba, gol! Ullab yuborishdi. 4-1.
31 raqamda harakat qilayotgan Demir Imeri'ni bizga namoyish etishmoqda. Toyirovning yarim uzatma yarim zarbasidan so'ng Imeri ham to'pga yo'nalish berdi chog'im. Bit qilsa bo'lardi ehtimol, nazar tutsa bo'lardi, lekin hozir emas. Mana kuzatib olamiz. Demak, Toyirov hammasi joyida. Yo'q, tegmadi menimcha hech kim. 7-chi raqamda tekkan bo'lsa Esonov tekkandir balki. Bilmadim, ochig'i. Qani? Imeri haligi qani? Qiziq kimga yozilishi bu gol. Endi nima bo'lgan taqdirda ham Anjonga yoziladi, shunisi aniq. Hamma men urdim deb oldin yuryaptim. Stadionga tashrif buyurgan muxlislar uchun o'yinda mavsum avvalini 4 ochko bilan Andijon turnir jadvali yetakchisiga aylanib oladi. Qizig'i gollar farqi shuning uchun ham kerak. Va gol! Boshnyak 5-chi golni urdi. Takroran ko'ramiz. To'p o'yinga kiritildi. Boshnyak qabul qildi. O'zi yurdi. To'pliyev qarshilik ko'rsata olmadi. O'tkir burchakdan gol urib qo'ya qoldi. Endi Lyubich bugun juda yomon o'ynadi. Darvozabon nazar tutyapman. Bubalo murabbiy birinchi futbolchilari bilan masalan hal qilish kerak va balki Bunyodkor murabbiy masalasini ham bir ko'rib chiqish. Bo'lib o'tayotgan o'yin 5 daqiqa qo'shib berilgandi. 5 daqiqa nihoyasiga yetdi do'stlar. Andijon Bunyodkor 5-1. Tabriklaymiz Andijon jamoasi muxlislarini, mana bu minglab ishqibozlarni, yurtimizdagi eng samimiy futbol muxlislaridir balki. Ularni tabriklaymiz tarixiy g'alaba bilan va qora ananaga nuqta qo'yilgani bilan. Bunyodkorga esa bilmadim. Bunyodkor jamoasi ancha narsani ko'rib chiqish kerak.